Assalomu alaykum qirg'izistonlik birodarlar. Mana qo'limdagi xom pista. Men hech ishonmagandim bunga. Bir marta chaqib, mana холодильник yutdim. Hammanglar olib chaqinglar. Bu haqiqatda bor narsa ekan. Biz dachani yo'lidagi Пятёрка magazindan mana shu холодильник ni yutdim. Mana. Rahmat, sizlar ham chaqinglar, hammanglar chaqinglar. Mazzasi ham o'ta zo'r pista ekan. Rahmat hammanglarni nimalar uchun. Sizlarga ham rahmat, olib kelganlarga ham rahmat. Hammanglar o'ynanglar mana shunda, mana xom pistadan. Haqiqatda bor narsa ekan bu. Rahmat hammanglarga. Choy ichamiz, kelinglar, osh qilib beraman.